O'zgidromet 13-15 aprel kunlari respublikaning Navoiy, Samarqand, Surxondaryo, Qashqadaryo, Jizzax va Toshkent viloyatlarida kuchli yog'ingarchilik xavfi borligini ma'lum qildi. Shu munosabat bilan Favqulodda vaziyatlar vazirligi aholiga murojaat bilan chiqib, tegishli tavsiyalar berdi. Unga ko'ra, sel oqimlaridan faqat qochib qutulish mumkin. Sel xavfi to'g'risida xabar eshitgandan so'ng darhol xavfsiz joyga ko'chish harakatlarini qilish kerak. Sel oqimining tez fursatda shakllanishi, uning tezligini hisobga olgan holda xabar tarqatish va muhofaza tadbirlarini bajarish uchun vaqt juda chegaralanganligini doim yodda tutish lozim. Shuningdek, sel oqimidan xalos bo'lishning iloji bo'lmasa, balandroq tepalik ustiga, daraxtga yoki biror baland moslamalar ustiga chiqish kerak. Odatda sel 3-5 soat davom etishi mumkin. Bundan tashqari, yana bir tavsiya. Sel oqimi o'tgandan so'ng devor va ustunlarning holatini, gaz elektr va suv ta'minotining sozligini tekshirish zarur. Eng asosiysi esa avtomobil yo'llarida yuz berayotgan sel oqimlarini ko'ra turib, transport vositasi bilan uni kesib o'tmaslik tavsiya etiladi.